Assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari, chorva ishqibozlar, qo'zi qo'chqor ishqibozlar. Mana qo'ramiz. Yangi baho beringlar. Yangi qo'ralar. Yangi qo'ralar keling. Mana shu qo'ylar ham sotiladi, oladiganlar bo'lsa nomerimizni yozib qo'yamiz. Akalar, hozir narigi qo'ramiz ham bor, narigi tomonida bor. Hozir o'sha qo'raga chiqamiz. U qo'rani ham ko'rsatib o'taman. Hozir ketyapmiz. Mana hozir qo'ylarimiz yetib kelgan. Bu yangi bugun yetib keldi. Mana qo'chqorlarimiz. Olaman deganlar bo'lsa nomerimizni yozib qoldiramiz. Nimalar aloqa chiqaverasizlar. Mana akalar. Akalar soni 110 ta ekan. Olaman deganlar. Agar bir joyga hammasini olaman deganlar bo'lsa narxi yengilroq bo'ladi. Narxini o'zinglar kelishib olasiz. Oldiradimi? Ular o'zi oldiradi. Ularga o'shalar qo'shib Bular qimmat ham sotmaydi. 110 ta. 2 milliondan. 2 milliondan. 2 milliondanmi? 2 milliondan. 2 million kami yo'q. Kami yo'q. Endi hammasini olganga kishi bergan. Bir sirga bir joyga bo'lsa ketdi. Ana akalar. Hozir bundan tashqari yana 40 ta bor ekan akalar. Dostavka xizmatlarimiz bor, mana mashinalar ko'p. Jo'natib beramiz. Dostavkasi bесплатный. Kimda nomerini aytamiz? Sen 94 846 846 846 35 35 94 degan akalar. Telefon qilaverasizlar, mana shu.